Dolcha suvlari 5. Assalomu alaykum. Bugun aytilmagan gaplar podkastidamiz. Sevara Ismoilova va bugungi mehmonimiz Amir Avto Hasan Nuriddinovich bo'ladilar. Aslida men Hasan Nuriddinovich deyman. Hamma Hasanboy deb chaqirishadimi sizni yo otchitva bilan qo'shibmi? Otchitva bilan qo'shib chaqiradiganlar, kursdoshlar. Sizga yoshgan yaqinlar. Yaqinlar. Boshlaganingizda xayrli bo'lsin. Rahmat katta. Bu bizning birinchi podkastimiz. Xudo xolisa xayrli va manfaatli bo'ladigan umiddaman. Bilaman, Amir Avto bu murskoy auditoriya bo'ladi, lekin hozirgi kunda men dadamlar avtoshkolada o'qiyaptilar. Aytadilar, qizim, 3 ta erkak o'tirimiz, 16 ta ayol deyaptilar. Pravada. Demak, mashina minishga ham ayollarimiz ko'payib bormoqdamiz. Shuning uchun fikr almashgani birinchi o'rinda sizni chaqirdim. Katta rahmat, taklifdan xursandman. 176 ming obunachilari bularning mehnati, bu profilga odam yig'ishi mehnatini men ko'rganman, o'zim boshida birga bo'lganmiz Hasanboy bilan. Qalay ketyapti endi mashina biznesi? Mashina biznesi yaxshi, zo'r, alhamdulillah. Odamlarga manfaatli, eng maza qilgan tomonim videoni ko'rib uzoqdan kelishadi-ku, mashina olgandagi duo qilib ketishadi. Aka, katta rahmat. Ha, desam, ko'p biz videolar ko'ramiz, kelganimizda mashina boshqacha bo'ladi. Endi bizda 2 yildan oshiqroq ishlayapmiz. Odamlarning ko'proq ishonchini qozonish, fokus shunga qaratib. Qaydan kelgan bu fikr? Avtomobil yo'nalishi. Bu fikr jamoa rahbarlaridan. Sizlar umumiy komanda ishlaysizlar. Bitta komanda. Lekin kadrda doimsiz. Kadrda men. Orqa fonda katta mehnat qilganlardan Salohiddin bor. Ba'zi bilishadi, ba'zi bilishmaydi. Mehnat qilgan bolalar bor, duo qilib turgan bolalar bor. Komanda a'zolari, tenjolari sog' bo'lsin. Hammamiz bitta bo'ldi, ko'pchilikga manfaatli bo'ldi. Osmondan tushganda mashina qurish bo'lib qoldingizmi yoki avvaldan mashina sohasida faoliyat yuritganmisiz? Yo'q, meni mahallamda taniganlar biladi. O'zi yoshida. Nechanchi yilsiz? 88. 88. 88. Yoshida shogird beriladi bizda, shaharda bilasizmi, shogird beradi. Namanganda. Men kraskachiga shogird bo'lganman. Mashinani kraska. Mashina kraska qiladigan Atxambok ustozim. Shu zararli deyshadi, zararlimi rostdan? Hamma narsa ortiqcha zarar. Ustoz juda gрамотный odam edilar. Hozir ham yaxshi biznes boshlaganlar. Yaqinda O'zbekistonda hech kim kutilmagan eksklyuziv biznes qilganlar. Atxambokka ko'rib turgan bo'lsangiz, siz men ustoz deganman, hozir ham tan olaman aka. Chiqish o'rgatganlar. Men shundan keyin qiziqish, komanda bilan maslahat qildim. Komanda a'zolari, komanda rahbarlari qilamiz deyishdi, boshladim. Yaxshi, zo'r. Necha yoshingizda shu sohaga kirib keldingiz? Necha yosh edingiz shunda? Mashina sohasiga kirib kelganda? Yo'q. Shogird bo'lganimda. Shu profilni topib. Bu profil 2024-yilda. Necha yosh bo'lasiz shunda? 36 yosh. 36 yoshingizda o'zingizni kasbingizni topdingizmi yo undan avvalroq topganmidingiz? Yo'q. Sevara opa bunga qanaqa savol bersa bo'ladi? Qanaqa javob? Hop, kasb deganda biz bloger deb o'zim tan olmayman. Men blogerman demayman. Hamma yo'q, men sotuvchiman deyman. Sotuvchi bo'lib O'zbekistonda ko'ryapsiz, hozir hamma biznes internetga bog'lab qoldi. Internet orqali sotishni boshladi. Biz pul bo'lsa, vulda masalan, kerak bo'lsa suv sotamiz. Nima biznes yaxshi bo'lsa, mashina yaxshi bo'lsa, mashina sotamiz. Undan oldin oyoq kiyim sotdi. Uni ham ijtimoiy tarmoq orqali. 2020-yilda Amir Choice, 2021da Amir Choice do'koni Afsonar Vodiyga ochilgan. TikTok platformasi orqali shunaqa prodaja qilganmiz. Biz million prosmotrga o'shanda urganmiz 2020-yilda. Endi kirib kelayotganida. Masalan, karantin mahalga to'g'ri kelyapti. 2020 karantinning oxiri, ertalab kechqurun 3 soatdan yo'lga ochilgan paytda biz dastavka qilardik. TikTok, Instagram orqali. Million prosmotrlar shunda urilgan. Dastavka shunaqa zo'r bo'lgan. Shunda biz tushunib yetdik, komandada masalan rahbar amatdilar. Endi buyundan buyog'iga bizneslar internetga bog'liq. Internetga o'tishimiz kerak. 2020-yil o'tdi, oyoq kiyim sohasida 2024-yilga kelib mashinaga o'zimiz o'rdik. Biz sotuvchimiz, internet orqali sotamiz. Demak, ertaga Amir Avto yopilib, boshqa yo'nalish bo'yicha faoliyat yuritishingiz mumkin. Savdo yo'nalishi bo'yicha. Savdo yo'nalishi bo'yicha Amir Avtoni shunchaki to'xtatib, boshqasiga o'tib ketaverasizlar. O'zbekistonda ko'ramiz, mashinaga odamni to'yadi, hamma biznesni ham umri tugaydi-ku. Mashinaning umri tugasa, biz tayyormizki, yana boshqa biznesni noldan boshlab ketishga. Men o'ylabman, Amir Avto keyinchalik avtosalon ochadi deb o'ylabman. Yo'q, maqsadlar, niyatlar bor. Zo'r orzular qilamiz, yaxshi niyatlar qilamiz, xalqqa manfaatli ishlar qilamiz deb, lekin odam doim tayyor turish kerak. Hamma narsaga. Hamma narsaga. Chunki o'shanda erkak kishi, biz erkak kishimizda nolga tushib qolsa ham harakat qilishga tayyor bo'lsa, ruhan sinib qolmaydi deb o'ylayman-da. Mashina bozorida narx-navo qalay endi? Rekord darajada tushyapti.
Rekord darajada. Rekord darajada tushyapti. Investitsiyani avtomobilga qilish to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Hozirgi kunda noto'g'ri. Hozirgi kunda noto'g'ri. Oldinlari biznes qilishsa, 5 tadan, 10 tadan Damas'dan olib liniyaga qo'yishardi. Bu tugadimi endi bu tema? Bu tema tugadi. Tema tugadi. Mashina bozorida, misol uchun mana sizlar onlayn sotasizlar. Sizlarni ko'rsatkichlar balandroqmi yoki mashina bozoridagi savdoni ko'rsatkichlari balandroqmi sotuv bo'yicha? Sotuv bo'yicha mashina bozorini prognoz qilish qiyin. Chunki mashina bozorida nechta mashina kirganini taxminan aytiladi. Sonlar bilan aniq aytish qiyin. Lekin statistikani ko'radigan bo'lsa, adashmasam, bizni auditoriyaga biz yaxshi sotyapmiz deb o'ylayman. Chunki mashina bozorida sizning mashinangiz ming yaxshi bo'lsa ham, odamlar sizning mashinangizga to'xtab, sizning mashinangizdan tanish ehtimoli rosa kam. Hop, biz Telegram kanalimiz bor, Instagram, YouTube'da ham faoliyat olib boryapmiz. Har bitta mashinaning detallarini obzor qilib beramiz. Qancha yurgan, kraskasi qanaqa, holatlar, texnik holatlari qanaqa. Texnik holatiga kafolat berasizlar? Biz texnik holatlarni egadan olgan ma'lumotimizni yetkazamiz. Har bitta videoda ham aytamiz, biz egadan olgan ma'lumot beryapmiz. O'zingiz uchun bir qator preverka qilib, keyin notariusga borib pulini sananglar. Chunki firibgarlik bo'lyapti, jinoyatlar ishlayapmiz. Hamma yoqda bo'lishi mumkin. Insonlar ziyon chekishni xohlamasdan preverka qilib, keyin notariusga borib pul beringlar deb qo'yamiz. Mana shu sohadagi qiyinchiliklar. Misol uchun hozirgi yoshlar hammasi bloger bo'lgisi kelyapti. Plus va minus taraflari haqida nima deysiz? Endi mayli, bu men sotuvchiman, onlayn bo'yicha sotaman deysiz, lekin hozirgi avlod buni bloger deb tushunadi. Misol uchun mana hozir o'zimga ham opa kimga reklama bersak bo'ladi deydi mana. Ko'chmas mulklar chiqsa men aytaman, Amir Avtoga bering deyman. Chunki auditoriyasi murskoy, cho'ntagida puli bor, maqsadli insonlar kuzatadi, yoshga nisbatan ham deb reklamani sizlarga tavsiya qilamiz biz. Endi mana biz yosh avlod sizlarni bloger deb o'ylaydi. Aynan mana shu yo'nalishi plus va minus taraflari. Agar bunday qilib javob beraymi? 17 yosh bo'lganimda boshlayman. 17 yosh bo'lganimda ijtimoiy tarmoq emas, hunar tanlardim. Hozirgi zamondagi 17 yosh bo'lganingizda. Hozirgi zamondagi. Chunki ommadan hamma ijtimoiy tarmoq yengil pul topishga o'tib ketdi. Bir kun kelib yashsa ko'ramiz, hunarmand tillaga teng insonlar bo'ladi. Chunki hamma yengil pul topish yo'llarini qidiradi. Qo'lda hunari bor odam tillaga teng inson bo'ladi deb o'ylayman. Bu meni fikrim, balki noto'g'ridir. Balki to'g'ridir, shunaqa deb o'ylayman men. Demak, albatta hunar bo'lishi kerak. Hunar bo'lishi kerak. Lekin hozirgi shogirdlarga hayronman-da. Mana biz ham shogird bo'lib yurgan paytlarimizni eslayman. Biz ustozlardan pul olmaganmiz shogird bo'lib yurganimizda. Kecha men vakansiya berdim. Ha. O'z tashladim, o'zingizga ham ko'rdingiz. Kelgan bolalar shunaqa ko'p odam keldi. Nimaga odam bolalarda mobilografiya bo'yicha e'lon berganmiz. Bolalar kelyapti, ularni fokus bitta narsaga qadar Amir Avto savdoda ishlashsam bo'ldi. Lekin kelgan bola suhbatdan o'tadi-ku. Birinchi menga bergan savol nima bo'ldi deb o'ylaysiz? Qancha to'laysiz? Narxi qancha? Oylik qancha? Oylik qancha? Oylik qancha? Ish vaqtining ichidan ichigacha. Oylik qancha deyapti. Lekin ular hech narsa ko'rsatib bera olgani yo'q hali. Sen menga nima berasan o'sha pulga yarasha? Men aytdim, ukam dedim, sen men kutganimda yaxshi rezultat qilib ber. Sen olgan videoing qancha prosmotr bo'lishiga garantiya berasan desam, bilmadim dedi. Men ham senga qancha pul to'lash bilmayman ukam dedim. Sen o'zingni ko'rsat dedim. Bittasi keldi, hozir ishlayaptim. Bardavom bo'lsin, yaxshi bola, yaxshi tarbiya olgan. Oilasi zo'r ekan, yaxshi tarbiya bergan ekan. Oka dedi, menga uncha bering demayman. Meni bir hafta ishlating, Yo'lkiramga obitimga pul bersangiz bo'ldi. Bir hafta ishlating, holat ko'ramiz, keyin gaplashamiz siz bilan. Hozirgi avlodda, mana yosh avlodda pulga shunchalik o'chligini nimaga borib taqqoslaysiz? Orzu havas kuchayib ketdi yoshlarning ichida. Mana biz mashina sotamiz-ku, oldimizga bolalar keladi. Depressiyaga tushib qolgan bolalar. Qaz ko'p. O'yitni ishlatish kerak ular. Qazg'ol o'yit ishlatadi. O'yitdan suruv kelyapti, yopolmaydi bitta o'yitni. Bittasidan yana qazg'olni o'yitini yopadi. Uni suruv kelyapti. Mikraqarz oladi bankdan. Uni yopadi. Mikraqarz 50 million qarab ketdi, bitta mashina pulishdan ajdaniga mashina oladi, bank yopadi. O'zi bilmagan holda 10 ming, 15 ming dollar bola qazga kirib qoldi. Rahmim keladi. To'g'risiga. Ota-onasiga rahmim keladi u bolaning. Yoshlik paytida, bilim oladigan paytda u bola qazni qanaqa to'lashi miyasida hisob to'plab yuribdi-da. Gaplasangiz o'zida emas. Variantga mashina so'rab keladi. Variantga mashina olmani, naqd pulga olaydi. Variantga Gentraman, naqd pulga Sparkman. O'zingniki bo'ladi. To'g'risi. Yoshda shundan sindirib tashladi. Shuning uchun hamma kelgan odam oyligini so'raydi. Shart emas-da endi o'zini ko'rsatsin, o'zini ustida zo'r ishlasin. Zo'r ishlasin. Ularga yaxshi pulni biz to'laylik deng. Muammo masalasi yo'q.
To'g'ri. Endi Amir Avto deb tanishtirganimiz bilan Hasan Nuridinovich o'zlarini ham shaxsiy profillarini ko'rib qoldim. So'rayman. Haligi yaqin ma'lumotlarni berib qo'yadilar ora-orada. Mana bunday qilish kerak, mana bunday qilish kerak. Juda e'tibor bilan yuritmaysiz-ku orada. Ba'zidan Hech shaxsiy brendingizga ishlash haqida o'ylaganmisiz, o'ylamaganmisiz? men ishimni shunaqa yaxshi ko'ramanki, tushlarim kirib chiqadi. Amir Avtoni misol uchun baribir asoschisi boshqa, negiz endi baribir mana rahbariyat deyapsiz, boshqa deyapsiz. Bir kun bo'ldi, endi siz bilan ishlay olmaymiz deysa, shuncha mehnatingizga nima degan bo'lardingiz? 176 ming obunachi bu, misol uchun biz obunachi qanaqa mashaqqatini bilamiz. Bu to'g'ri 176 ming ekan, xolos ekan deydi-da, bunday qarab profil, lekin u 176 ming auditoriyani odamni tasavvur qiling, qancha inson deganida. Shu mehnatlaringizni bir ortga bunday qaraganingizda nima degan bo'lardingiz? Yevropa men aytib o'tdim-ku, men doim noldan boshlashga tayyorman. Men qilgan mehnatimga roziman, sizlar bergan pulingizga rozi bo'linglar. Ko'cha-ko'yda ko'rganda sog'lom joyda bo'lsin. Mabodo Amir Avtodan chiqib ketib qolsangiz, qaysi yo'nalishda o'zingizni ko'rasiz? Bilmadim, o'ylab ko'rmaganman. Nimaga? Chunki Shunchalik ishonasizmi? Ishonishda ham qanaqa? Men bolalarga aytaman-da, sen qilayotgan ishingda sen tushlaringga kirib chiqmasa, u sen soha emas deyman. Demak, tushlaringizga kirib chiqadi soha. Chiqadi, real kirib chiqadi tushlarimga. Men bugun noto'g'ri gapirmadimmi? Hech qanaqa noto'g'ri ma'lumot ketib qolmadimmi? Hech kim xafa qilib qo'ymadimmi? Odam ko'p keladi. Ba'zi paytda shunaqaki, odam kirib kelgan paytda telefon kelib qoladi. Haligi odam 2 marta 3 marta telefon qilgan bo'ladi syomka paytida. Olmasangiz bo'lmaydi. Telefonni olib halikdan so'rashaman, telefonni olaman. Meni qibir deb o'ylamadimikin? Endi hammani ko'nglini teng o'ylash qiyin. Aytdi-ku, hammaga teng yoqadan odam bu Franklin deydi-ku. Shu narsada xafa qilib qo'ymadimikin hech kimni? Nimaga? Hamma narsaning ham oxiri bor. Bu narsani bilamiz. Ertaga shu narsa tugaganda keyin ko'cha-ko'yda ko'rib qolganda, ha, okey degan gapga yaramas deymizda. Ikkita qo'limiz doim ko'ksimizda. Ijtimoiy tarmoq bilan foydalanayotgan bolalar ham bilishadi. Masalan, Amir Avtosavdoga kim telefon qilib, kim bizdan yordam so'ragan bo'lsa, biz doim yordam berganmiz, doim yordamga tayyormiz. Bu haqiqat. Bu haqiqat. Tayyormiz. Biz ko'ngil uchun gapirmaymiz. Amir Avto o'zi reklamaga muhtoj bo'lib qolsa, Namanganda qaysi blogerga reklama bergan bo'lardingiz? Birinchi sizga beraman. Voy, endi. Hammalarni hurmat qilaman. Hech qaysi blogerlar seni menga borgan joyimiz yo'q. Hamma bilan yaxshiman. Hammaga reklama bergan bo'lardingiz. Men o'tgayli mana hammaga shu video ketyapti. Hammaga rahmat deb qolaman. Detskiy do'konimizda kichkina aksiya qildi, manfaatli. Bolalarga aytdim. Bolalar shunaqa, podeshka qo'ying dedim. Telefon qildim. 100% hammasi kelib reklama qo'yib berishdi. Hech qanaqa pulsiz. Kimni sevib kuzatasiz? Hammani sevib kuzataman. Hop, hozir ochkili bolani bir ichga yomon ketyapti. Shu bolani videolarini oxir payt ko'p ko'ryapman. Ochkili bola. Ochkili bola ko'rdingizmi? Yaqinda qabristonga o'tazdan olib kirib ketdi-ku. Unaqa men qo'rqinchli videolar ko'ra olmayman. Yomon ekan bola. Balki bizdan repga chiqmagan bo'lishi mumkin. Balki. Biz ko'proq jenskiy auditoriyani kuzatganimiz uchun balki bizdan. Bekchilar va Ulug'bek. Endi bekchilarni kuzataman. Ulug'bek bilan biz ijtimoiy tarmoqni boshlashdan oldin yaqinmiz. Chunki men ukam bilan oshnam, yaxshi bola, tarbiyali, zo'r bola. Aziz boyago, qolganlari bor, zo'r bola hammasi. Hammani kuzatamiz. Moshina yo'nalishdan hammani kuzatamiz. Lekin hozir muqim uzun poyezdga kuzatganim asha ochkili bolani poyezdga kuzatdim. Chunki qolganlarga podpiska bo'lganmi? O'zi reysdan keladi. Ular ham bizni kuzatishadi, xatolarimiz bo'lsa aytishadi. Bizning Namangan blogerlarni ya plyus tomoni shunda. Hech eshitganmisiz? Bir-biriga. Ha, qaydadir xato qilsam telefon qilib aytishadi. Ha? Telefon qilib, "Oka, mana shu yerda xato qilibsiz. Shuni bunday qilib to'g'rilab qo'ying, zo'r bo'ladi" deyshadi. Men rahmat deyman. Shu kim telefon qilganini aytaymi? Kim? Hikmatullo degan bola bu, Motor House. Shu bola telefon qildilar menga. Hikmatulloga o'ziga ham rahmat dedim. Suhbatda ham rahmat deyman. Oka, mana shu yerda sal noto'g'ri bo'libdi. Shuni shunday qilib to'g'rilab qo'ying, zo'r bo'ladi dedilar. To'g'riladi. Alhamdulillah, zo'r bo'ldi. Bizda ana Qobilji deganlari ham bor-a? Qobiljiga. Jigami? Qobiljiga. Nimaga Qobiljiga? Bilmaysizmi? Men intervyudan ko'rgandim. Biz kichkina odammiz, xudo xolisa bir chaqirarmiz ularni ham. Nimaga jiga? Yo, intervyusini ko'rgandim bu bolani. Oldin Jiguli haydaganman. Shahar Namanganda Jigulini Jiga deyshadi. O'shandagi Qobiljiga bo'lgan deydi. Zo'r bola. Amir Avtosavdo yangi ochilganda u bola ham kelib, videolar qo'yib berib, zo'r podeshkaga yaxshi bola. Hozir ham salomatligimiz ham zo'r. Yaxshi bola. Yangi qonunlarga ko'ra, yaqinda yana joriy etilyapti ekan, 30 yillik avtomobillarni utilizatsiya qilinadi, ya'ni yo'q qilinadi.
Xabaringlar bo'ldimi? Biz video ham qo'ydik. Ma'lumot. Odamlar ichida panika bo'lganda shu panikaga hojat yo'q. 30 yillik transport vositalarini bu qanchalik rasmiy xabar bilmadim. Bizga kelgan xabarga ko'ra 30 yillik transport vositalarini bozor narxida sotib olib, keyin utilizatsiya qilinadi yoki bozor narxini belgilab turib, ularga voucher beriladi, yangi mashina sotib olgani. Nexia 2 ham 30 yil bo'ldimi aka? Почти bo'lgan bor. Xayriyat, shu bitta Nexia 2 bor. Shuni sotishimiz kerak. Sotamiz. Sotaylikmi yoki davlatga topshirib yuboraylikmi? Masala yo'q. Jiguli 84 qanchaga olasizlar? Uni davlat oladi endi. Sizlar reklama qilmasanglar ham kerak. Hozir 500-600 dollar dedi. Ha, yo'q. 500. Dada, hammasi joyida ekan. 500-600 dollar pulingiz bor ekan. Minusdamaslar. Minusdamas ekansiz. Ha, shunaqa. Hasan Nuriddinov 18 yoshida o'ziga nima degan bo'lardi? Hasan Nuriddinov 18 yoshida faqat bilim ol degan bo'lardi. Hozir o'qish shart emas deyishyapti-ku. Yo'q, deyishyapti endi. Deyishyapti. O'qish shart emas deyotgan insonlarni ham farzandlari qayerda o'qiyotgan. O'qiyapti. To'g'ri. To'g'risi. Qayerda o'qiyotgan, bilim ol degan bo'lardim. Hozir o'zimiz ham farzandlarimizga hamma narsadan ozod qilib turib, mana kanikulda ham hatto fokuslarni kurslarga qaratib, o'qishlarga qaratib, ingliz tiliga qaratib. Chunki zamon tezlashib ketyapti-da. Siz bilan men katta bo'lgan paytga qaraganda hozir odamlar ancha aqlli bo'lib ketgan. Xafa qilgan insoningiz bormi? Men xafa qilganmi? Yo'q, hech kim xafa qilganim yo'q. Umuman. Kimgadir ranjitib qo'yganman, nimadir gapimni gapirishim kerak degan gapingiz bormi, yo'qmi? Yo'q. Chunki shunaqa bir gap bo'ldi. G'azablanma jannat seniki deyishadi. Mana o'zingiz meni yaqindan bilasiz. Meni hayotdagi o'zi pozitsiyam qanaqa? Odamlar bilan yaqin bo'lish. Rossiyada ishlaganman. Hozirgi telefon qiladi ruslar. WhatsAppdan hozirgi telefon qiladi. Imo ochdi, ko'rib gaplashaylik dedi. U yoqda o'zi cheklovlar bo'layotgan ekan, gaplashaylik dedi. O'zi hayotdagi pozitsiyam inson dilini o'rtmayman. Hasan Nuriddinov Amir Avto bloger sifatida oilasiga qanchalik vaqt ajratadi? Oilamga yaxshi vaqt ajrataman. Hozir oxir kunda adashmasam 2 oydan beri dam olganim yo'q. Bespredel ishlayapman. Sabab? Sabab sportim bor. Sportga bormasam bo'lmaydi. Lekin sizda ancha plyus taraflari bilinibdi. Ixchamlashibsiz. Qancha minus bo'ldi? Minus 8 kilodan ko'p, 9 kiloga yaqin. Lekin mana shu narsa yuzga ham berar ekan-a? Men dietolog bilan gaplashganimda har bitta yeyotgan ovqating dedi. Sen tanangga singadi dedi. Oddiy hech qanday ovqatlanish aytyapti. Sen deydi, soat 9 osh yeding deydi, dedi. Xo'p dedim. Tana harorati qancha bo'ladi? 36.6 bo'ladi, to'g'rimi? Osh tushdi 36.6 ga deydi. Yarim soatda ichiydi. Ertalabgacha shu ichitqi tanangga singib yotadi-ku deyapti-da. Hozir men uzoq soat 6 gacha ovqat yeyman. Nonsiz, yengil ovqat, 6 dan ovqat yemayman. Bu non yemasa ham, uni ham o'ziga yarasha kaloriyasi bor deydi-ku. Yo'q, o'rniga masalan parhez nonlar bor, qora nonlar bor. Magazinlar sotadi bilsangiz. Ertalab zavtra yeymiz. Obedda ham ozgina, o'shga yemaymiz. Demak, 2 oydan beri oilaga vaqt ajratmayapsiz. Dam olmayapmiz. Lekin ishdan keyin borib, lekin uyga to'g'ri boryapman. Ha, uyga borib, bolalarni o'qitqizib, nima gap? Tuzumsizlar, nima kamchilik? Hammasi yaxshi, o'qishlardan. Keyin menga davlat nima o'rganding? Ayt. O'rgangan narsalarni aytadi, fikr almashamiz, fikr so'raydi. Yarim soat, 1 soat обязательно. Onam bilan otamning oldiga kiraman, o'tiraman yarim soat har kuni. Hasan Nuriddinov boy insonlar, ota-onalari bor, har kuni duo qiladigan. Bilan haqiqatdan men. Qachon oxirgi marta onangizlarni bag'ringizga bosdingiz? Kechaganda. Kecha. Ha. Onam bilan bor-ku. O'zi erkatoysiz. Onam bilan aytgan. Men o'zim aytaman-da. Nimaga sportga boryapman? Shuni ayting. Ha, shuni ayting. Sportga borishimga sabab bolalar aytadi, "Okey" deydi, "Hansa, bu 38 kirdingiz. Qiladigan ish ko'p, sport shartmi?" deydi. Men aytaman. Ota-onam uchun men farzandman. Farzandim uchun otaman. Ayolim uchun erman, to'g'rimi? Bularda muammo bo'lsa nima deyishadi? Ota-onamning muammo bo'lsa, o'g'lim kelib hal qiladi deyishadi, to'g'rimi? Bolalar muammo bo'lsa, dadam kelib hal qiladi deydi. Ayolimning muammo bo'lsa, erim kelib hal qiladi deydi. Qahramon ota. Ha. Endi bular hamma hal qiladi sizga qarab tursa-yu, siz bag'da slab bo'lib tursangiz bo'lmaydi. Erkaklar, ishtinglar. Ham aqlan, ham jismonan, ham moliyaviy tomondan boqat o'tirish kerak. Chunki bizning vazifalarimiz bu.
Biz hayotda yo'limizni tanlab bo'lganmiz. Almashtira olmaymiz-da. Farzandlar bor, ota-ona bor. Ota-ona nimaga farzand boqibdi? Shu farzandim katta bo'lsa, rohatini ko'raman deydi. Men Allohdan so'rayman. Yo Robbim, ota-onam hayotli paytida farzandini rohatini ko'rishni nasib qilgin deyman-da. Ota-ona hayotli paytda qilish kerak. Ota-ona aytdi hayotdan ko'z yumgandan keyin siz ishoning, filli suv ekson qilmaysiz, befoyda. Men shuni so'rayman. Shuning uchun men ham jismonan, ham aqlan, ham moliyaviy tomondan mukammal bo'lishga harakat qilyapman. 38 yoshingizgacha qilingan eng katta xato. Qimmatga tushgan, uni badali. Ayta olmayman. Nimaga? Summasi katta. Yo'q. Summasi katta. U moddiy bo'lganmi u xato? Ham ma'naviy, ham moddiymi? Ham psixologik. Zo'rmanchasiz qilganman. Diqqat qilib qo'ying. Sochlarim bo'lgan ishlaydi. Yo'q, o'shanda to'kilganmi? Yana qayta misol uchun mana turmush tarzidan kelaylik, baribir shaxsiy hayotga hamma qiziqadi. Shu hayotni tanlagan bo'larmidingiz? Oilamdan 100% ko'nglim to'q. Allohga shukr. Rahmat ayting. Mana ayolimga rahmat. Ota-onamga rahmat. Shunaqa qiz topib, meni uylantirishgani uchun. Успешный insonlar bor-ku. Hamma erkak kishi omadli, muvaffaqiyatga erishgan insonlar. Ko'p aytishadi-ku, orqasida kuchli ayol turadi deyshadi-ku. Bu haqiqatmi? Ha, bu men aytardim-da, bizda o'sha paytda shu narsani mazmunini tushunishi aqlimiz yetmaganda. Hamma ish erkak ish qiladi-yu, nimaga orqasida ayol kishi turadi deyshadi. Keyin bildim, erkak kishi ishdan charchab keladi, kayfiyatini ko'tarib, ovqat berib, ertalab ham dada sizga ishonamiz deb chiroyli chiqarish bu ayol kishining vazifasi. Ayol eshitdinglar, ming'ir qilmaslik kerak. Ha. Shunda Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Birinchi o'rinda ota-onadan duoni olib, oilani yaxshi qilib, dedomdan zo'r gaplar bo'ldi. O'g'lim, erkak kishi birinchi o'yi kitobiy qilib qo'yish kerak dedi. Kitobiy. Kitobiy qilib qo'yish kerak. Hamma narsa 5 qilib qo'yish kerak dedi. Dolcha suvlar 5. Kitobiy qilib qo'yish kerak. Dedam shunaqa deylar. Erkak kishi o'yi kitobiy qilib qo'yish kerak. Nechta farzandingiz bor? 3 ta. 3 ta farzandni otasi sifatida sevib uylanish kerakmi yoki ota-onani tavsiyasiga ko'rami? Ota-onaga aytish kerak. Meni fikrim shunaqa, menga shunaqa ayol toping desa, shunaqa qiz topilsa, bir ko'rgan sevib qo'linadi. Ota-ona ham rozi, ichki ko'nglidan xotirjam bo'ladi. Ikkitasini bitta do'rasiz. Lekin yaxshi davrda uylanmagan ekansizlar, hozir qizlar muammo. Qizlarni qidirishyapti. Hozir men aylandi chaqpalik, yigitlar ko'paydi, qizlar ozaydi. Shuning uchun biz ota-onamizga doim rahmat aytamiz. Shunchalik katta qilib, o'zimiz xohlagan hayotda yashashga sharoit qilib berishgani uchun biz doim rahmat aytamiz. Yoshlarga maslahatingiz? Biz ham yoshimiz katta emas. Nimaga? Endi 38 yosh ham. Bu pasportda. Ba'zi ko'ngil 18 yosh. Ko'ngil 18 yosh. Mana shunaqa bo'lsa ham maslahat berib qo'ying. Maslahat o'qishsin yoshlar. Bolalarga o'qishsin. Risk kamroq bilsin. Bu achchiq haqiqat. Qarz olmaylar, kredit olmaylar. O'yin o'ynamanglar. Cho'ntagini 10 ming pulinglar bormi, 5 minglik risk qilinglar. Chunki bola xato qilib qo'yibdi, ota-onasi qiynalyapti. Qolgan hammasi bo'laveradi. Hammasi sekin-sekin bo'ladi. Yaxshi yashalsa, halol yashalsa bo'ladi. Faqat xato qilish kerak emas, xatodan ehtiyot bo'lish kerak. Yine kayf safoga berilmaslik kerak. Hozir juda ko'p ishlayapmiz. Har xil tabletka o'tirib qo'ygan bola, televizordan ham chiqib reklama aytishyapti. Hayot o'zi qimmat. Ehtiyot bo'lish kerak. Faqat o'qish kerak. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Qaysi soha vakili bo'lsa ham, o'sha sohani zo'r o'rgangan insonlar ko'ryapmiz yaxshi yashashadi. Bitta narsaga fokus qaratsa, zo'r bo'ladi. Qanday savol kutgandingiz, qanday savolni sizga bermadim? Sizdan kutilgan savollarmi? Boshqalarga qaraganda siz meni yaxshiroq bilasiz. Sevaroq shu meni qiynaydigan savollarni beradi degandim. Yo'q, hammasi yaxshi savollar tushdi. Endi nima deydi? Biz siyosatga aralashmaymiz, dinga aralashmaymiz. Shuncha qiynalmagan bo'lishingiz mumkin. Mutaxassis sifatida mashina bozorining ichida bo'lganingiz uchun shu savolni beryapman. Chevrolet olgan yaxshimi yoki inomarkami? Endi Chevrolet bu bizning milliy brendimiz, uni ham ustunlik jihatlari bor, inomarkani ham. Ikkitasiga ham puli yetsin? Ha, ikkalasining ham puli bor, ikkalasiga ham puli yetadi. Asli puli yetgan mashinani olgan yaxshi. O'zi asli puli yetgan mashina olgan yaxshi. Xo'sh, lekin qaysi birini? Chevroletga puli yetadi-yu, qarz bo'lib turib, inomarka olgandan ko'ra, puli yetadigan mashina olgan yaxshi. Ikkitasiga ham puli yetsa, albatta inomarka olgan yaxshi. Chunki siz kutgandan ham ko'proq komfort bera oladi. Ya'ni o'zingiz inomarka haydayapsiz, Tracker'dan ancha aqlli mashina.
Ha, shunaqa lekin. No, trekkerdan ichi kichikroq. Ichi kichikroq, lekin komforti yaxshi. Komforti yaxshi, yumshoqligi ham. Yumshoqligi yaxshi. Mashinaga ishonasiz. Hozir Yevropa ketdi Toshkentga desam, men antifriz quydirib olay demaysiz-da. Mashina tayyor, doim. Shunaqa lekin. Yaqinda avtomobil yo'nalishi bo'yicha proyektimizni davom ettiramiz. Men bilasiz, Avtoledidan chiqqanimni ham. Shunda taniganmi? Shunda taniganlar. Xudo xolasa, sizni hamkorlikka taklif qilib qolamiz. Doim. Qo'limizdan nima xizmat kelsa biz tayyormiz. Biz endi imkon qadar bozorgacha yetib borishiga xayolimiz endi ko'ramiz. No, lekin shu proyektni boshlamoqchimiz. Nima deysiz? Ayol kishi bo'lib shu yurg'izsam bo'ladimi? Zo'r bo'ladi. O'zi 53 ming obunachimiz bor YouTube kanalimizda, to'xtab qolgan edi. Shunda davom ettirsak. Zo'r bo'ladi. Boshlash kerak, qilish kerak. Bizda shunaqa bir shior bor. Shunaqa ish qilsa bo'ladimi? Qilib ko'raylik deymiz. Ha, to'g'ri, qilib ko'rish kerak. Qilib ko'rish kerak. Plyusga yursa, plyusga yurdi. Plyusga yurmasa, bilim orttiramiz. Xato bilan olingan bilim bu yaxshi bilimda, qayta u xatoni qilinmaydi. O'yiladi miyaga. O'yiladi miyaga, qayta u xatoni qilinmaydi. Boshlash kerak, zo'r bo'ladi. Rahmat suhbatingiz uchun. Va xizmat bo'lsa, sizlarga xursandmiz, taklif uchun. Sizlar vaqtingizni Avtoga omad tilab qolamiz. Telegram kanallarida ham reklama narxlariga to'xtalganim yo'q. Buni o'zlari bilan bog'lanasiz, lekin avtomobil yo'nalishi bo'yicha postga video qo'yish qimmat emasligini bilaman. Chunki o'zlarini yo'nalishlari shu mehnat haqqlarini olishadi xolos menimcha. Chunki qanchadir stabilniy narx qo'yilmagan. Mana uy obzor qiladiganlarning o'zining stabilniy narxi bor-da, ularni. Hammaning o'zining yo'nalishi bor, lekin Amir Avtoda unchalik qimmat emas postlar. Kechagina shu savol bo'ldi. Nimaga debdi Instagramda sizni post narxingiz qimmat emas? Именно mashina bo'yicha. Chunki mashina egalari bizni ofisimizga olib kelishadi. Bizning yo'nalishimiz shu. Bizda shtuk ko'p. Oxir paytda Instagramimizni kam qo'yganmiz, chunki Telegramda sotilib ketib qolyapti mashinalar. 102 mingta obunachi Telegramda bor. Telegramda hozir 102 mingta odam kuzatadi, tez sotiladi. Instagramga kam qo'yganmiz, chunki Instagramda bizni kuzatib turgan odamlarning vaqtini ko'p olishni xohlamaymiz. Hammaga shunday doim videoda aytaman, vaqtingizga rozi bo'lasizlar deb. Albatta, avtomobilning yo'nalishi bo'yicha bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Mashinalarni sotib olishadi ham, sotishadi. Sotib ham olyapsizlarmi? Sotib olyapmiz. Sotib ham olishadi. Yaxshi narx olib kelsanglar, xudo xohlasa o'zimiz sotib olamiz, sotib beraylik desanglar, professional jamoa bor, professional reklama qilib sotib beramiz. Instagramlariga va YouTube kanallariga obuna bo'ling. Albatta, Sevara Ismoilovani kuzatib tursanglar, Namanganda hamma yangilik ko'rib turasizlar. Salomat bo'linglar. Rahmat katta.